Allohim, meni sindirib qo'yadigan hech bir insonga meni bog'lab qo'ymagin. Ya Rob, men tark etadigan insonlarni menga bog'lab qo'ymagin. Ya Allohim, meni hech kimni qalbiga og'ir yuk qilib qo'yma. Ya Allohim, va men ketishimni xohlagan insonlardan o'zing meni uzoq tutgin. Meni ketishimni xohlagan insonlarni hayotimdan chiqarib tashlagin. Ya Robbim, men ulardan uzoq qilgin. Uzoq qilgin. Boshqa ayollarga hech o'xshamadik. Nozik oyim bo'lolmadik, masalan. Qayerdasan, kel, meni olib ket deyish o'rniga o'z oyoqlarimiz bilan yugura yugura bordik doim. Doim dardlarni eshitdik. Bizni dardimiz yo'q edi go'yo. Gul istamadik, sovg'a kutmadik. Rol o'ynamadik, balki keragidan ortiq samimiy bo'ldik. Shu sababli ham qadrimiz bilinmadi. Nima bo'lsa ham bir joylarda doim bor edik.